Конор Макгрегор жангдан сўнг аренани ҳассага таянган ҳолда тарк этди. Конор Макгрегор жангдан сўнг аренани ҳассага таянган ҳолда тарк этган. У оёғидан жиддий жароҳат олгани айтилмоқда. Маҳмуд Муродов: Акам Отабек Муҳаммадалиевичга миннатдорчилик билдираман. Маҳмуд Муродов жангдан сўнг ўз фикрларини билдирди. УФСда 3-та жангда ishtirok etdim va har safar qisqa muddat ichida janglarga rozi bo'ldim. Umid qilamanki, keyingi jangimga uzoqroq vaqt berishsa ham yaxshi bo'lardi. O'shanda men yanada yaxshiroq jang qilgan bo'lardim. Keyingi jangim menga raqibni ahamiyati yo'q. Agar qo'lim sinmagan bo'lsa, keyingi haftada ham jangga chiqishga tayyorman. Bugungi g'alabamni qizalog'imga bag'ishlayman. Shu o'rinda nafaqat menga, balki boshqa jangchilarga yordam berayotgan akam Otabek Muhammadalievichga minnatdorlik bildiraman, deydi u. Jangga faqat u loyiq. Mendes Habib kim bilan jang qilmoqchiligini aytdi. Habib Nurmuhammedovni qiziqtirishi mumkin bo'lgan yagona jang bu kanadalik George Saint-Pierre'ga qarshi jang. Bu fikrni taski yengil vazn toifasidagi chempionning murabbiyi Javier Mendes aytib o'tdi. 24-yanvar kuni 257 musobaqaning asosiy musobaqasida amerikalik Dustin Poirier irlandiyalik Conor McGregorni 2-raundda nokautga uchratdi. Avvalroq 2020-yil oktyabr oyida yengil vazn toifasidagi yana bir kamar himoyasidan so'ng faoliyatini yakunlashini e'lon qilgan Nurmuhammedov janglarga qaytishi mumkinligini tan oldi. Habib qaytishi haqida o'ylash mumkin bo'lgan yagona jang bu Saint-Pierre'ga qarshi jang. Agar George qaytishga qaror qilsa, u juda katta jang bo'ladi. Habibning qolgan janglarga esa ehtimoldan yiroq, deydi Mendes. Ma'lumot uchun, kanadalik George Saint-Pierre 39 yoshda va u 2019-yil faoliyatini yakunlagan. Turkiya birinchi milliy fregatini suvga tushirdi. 23-yanvar kuni Turkiya milliy harbiy kemasi Istanbul fregatini suvga tushirdi. Marosimda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ham qatnashgan. Harbiy, iqtisodiy va diplomatik jihatdan kuchli bo'lish biz uchun shunchaki tanlovdan muhim zaruratdir, degan Erdoğan fregatni suvga tushirish marosimidagi nutqida. Uning so'zlariga ko'ra, 2002-yilda mamlakat mudofaa sanoatida 20 ta loyiha amalga oshirilgan bo'lsa, hozir bu raqam 700 taga yetgan. Biz o'zimizning quruqlik va dengiz texnikalariga bo'lgan ehtiyojimiz bilan bir qatorda do'st va ittifoqdosh davlatlar ehtiyojlarini ham qondiradigan mamlakatga aylandik. Biz o'z harbiy kemalarini loyihalashtirish, qurish va saqlashga qodir 10 davlat qatoriga kiramiz. Biz dronlar, jumladan hujumkor uchuvchisiz uchish apparatlari ishlab chiqaradigan yetakchi 3-4 davlat qatoridamiz. Bizning dronlarimizni butun dunyo hasad bilan kuzatyapti, degan Erdoğan. Birinchi toifaga mansub Istanbul fregati harbiy kemalar qurish milliy dasturi doirasida suvga tushirilgan 5-chi kema bo'ldi. Jami 4 fregat qurish rejalashtirilyapti. Avval Turkiyada Adasan sinfiga mansub bo'lgan 4 kichik harbiy kema ishga tushirilgandi. Biroq Istanbul o'z toifasidagi birinchi kema. Fregatning uzunligi 113 metr, kengligi 14,4 metr. Suv sig'imi 3000 tonna atrofida. Ada konvertlaridan farqli o'laroq Istanbul fregati quruqlik havo raketalarini uchirish tizimi bilan jihozlangan. Fregat Turkiya dengiz kuchlariga 2023-yilda topshiriladi. AQShda Tramp qarorgohi yaqinidagi aeroportga uning nomini berish taklifi rad etildi. AQShning Florida shtatidagi sobiq prezident Donald Trampning Mar-a-Lago qarorgohi joylashgan Palm Beach okrug komissiyasi Palm Beach aeroportini Trampning sharafiga nomlash tashabbusini qo'llab-quvvatlamaydi, deb yozadi Kommersant. Bu haqda komissiya a'zolarining ko'pchiligi ma'lum qilgan. Aeroportni qayta nomlash taklifi Respublikachilar partiyasining Floridadagi bo'linmasi rais o'rinbosaridan kelib tushgan. U Sarasota okrug komissiyasiga kiradi. Palm Beach okrug komissiyasi a'zosi Melissa Маккинли газетага маълум қилишча, Зиглер бизнинг эмас, ўзининг округида қайта номланишлар билан шуғулланса яхши бўларди, деди. Қайд этилишича, одатда АҚШ президентлари истеъфолардан кейин қонун чиқарувчилар топонимларни қайта номлаш ташаббуслари билан чиқади. Президентлик муддати тугаганидан кейин бундай таклиф билан чиққан ягона конгрессмен Флоридадан республикачи Энтони Сабатини бўлди. У Флоридадаги 27-федерал трассанинг бир қисмини Доналд Трамп шарафига номлашни таклиф қилди.
20 yanvar kuni Tramp Joe Bidenning inauguratsiyasidan oldin Oq uyni tark etib, Floridadagi qarorgohiga uchib ketdi. Bungacha AQSh Kongressining vakillar palatasi Tramp tarafdorlarining Kongress binosiga hujumi tufayli unga impeachment e'lon qilgan edi. Tramp aybdor deb e'lon qilinsa, uning davlat rahbarlik lavozimlarini egallashi taqiqlanishi mumkin. Avvalroq amerikalik senatorlar fevralda AQShning sobiq prezidenti Donald Trampning impeachmentiga oid masalani ko'rib chiqishga kirishishi haqida xabar berilgan edi. O'zbekistonda fevral oyida karantin cheklovlari kuchaytirilishi haqidagi mish-mishlar rad etildi. Ijtimoiy tarmoqlarda koronavirusning yangi shtammi O'zbekistonda ham aniqlangani, bu kasallik oldingisidan da og'ir kechishi to'g'risidagi audio xabar tarqaldi. Shuningdek, Toshkent davlat pedagogika universitetida ham virusning yangi shtammi qayd etilgani aytiladi. Gap bundoq, fevral oyidan boshlab karantin qaytar ekan, COVID markazlar yana ochilar ekan. Yangi shtammda burun bitib, tomoq yiringlashi, ich ketishi bilan kechar ekan. Kasallik juda keskin bo'lar ekan. Kimda kuzatilsa, darhol shifokorga murojaat qilsin deydi. Kimligi noma'lum bo'lgan erkak. Koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi Nurmat Otabekov bu mishmishlar o'rinsiz ekanligini ma'lum qildi. O'zbekistonda koronavirusning yangi shtammi qayd qilinmagan. Yuqoridagi audioda aytilgan belgilar oldingi shtammga ham xos bo'lishi mumkin. Yangi shtamm qayd qilinmagan tufayli ehtiyot choralarini susaytirish yaramaydi. Biz hamon pandemiya davrida yashayapmiz. Karantin choralarining fevral oyida kuchaytirilishi haqidagi gaplar o'rinsiz. Bu borada faqat respublika maxsus komissiyasi qaror chiqarishi mumkin. Bunday qaror chiqarilganida esa rasman e'lon qilinadi degan Nurmat Otabek. Uning aytishicha O'zbekistonda har kuni turli hududlarda koronavirus aniqlanyapti. Shu jumladan Toshkent davlat pedagogika universitetining talabasida ham koronavirus infeksiyasi qayd etilgani rost. Ammo bu yangi shtamm emas. Umuman epidemiologik vaziyat ham barqaror. O'sha fakultet talabalariga ma'lum muddat javob berilgani esa standart amaliyot. Takror aytaman, kasallik bizga kirib kelmabdi deya xotirjamlikka berilish, himoya va gigiyena qoidalarini unutish to'g'ri emas. Ehtiyot choralari hamon amalda degan sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'i o'rinbosari Nurmat Otabekov. 25 dekabrda ham O'zbekistonda karantin choralari kuchaytirilishi haqidagi gaplar tarqalgan. Nurmat Otabekov bunga munosabat bildirib, bugun bu kabi cheklovlar haqida o'ylash uchun umuman asos yo'qligi, mamlakatda koronavirus kasalligi bo'yicha barqaror epidemik vaziyat hukm surayotgani sababli respublika maxsus komissiyasi a'zolari karantin tadbirlarini kuchaytirish haqida hozircha o'ylab ko'rmaganini ma'lum qilgan. Xalqimizda niyatga yarasha beradi degan gap bor. Bilmadim, ba'zi shaxslar bu kabi mish-mishlarni yaxshi niyatda tarqatishyapti yoki doim shunday sovuq niyat qilishga o'rganib qolishganmi? Xalqni besaronjon qilib, chalg'itib, qo'rqitib yoki xavotirga solib baraka topmaysiz degan edi u. Shuningdek, O'zbekistonda ham koronavirusga qarshi jamoaviy immunitet hosil bo'lgan. Agar aholining 70% immunitetni shakllantira olsak, demak biz pandemiyani jilovlay olamiz. Aniqroq aytsak, biz uni yengamiz deb aytgan edi.